Zo'r narsalar bor ekan, barda. Mashalloh, mashalloh. Bu nima, bilasanmi? Tasbeh, aka. Ya, bu tasbeh emas ekan. To'g'ri, tasbeh. Man senga tushuntirib bering. Mana bormi, mana yaltirab turgan. Hop. Bu ota bu. Bu ota. Mana bormi, mana donalar. Hop. Ko'ryaptimi? Donalar bu. Farzandlar bu. Farzandlar. Ona qayerda, bilasanmi, ona bu yerda? Ona. Yo'q. Ona bormi mana? Mana shu ip bormi mana ushlab turgan. Ya'ni hammasini ushlab turibdi mana. Mana shu ona bo'ladi, mana shu ip. Agar mana shu ip bo'lmasa, mana otani ham topolmaysan. Mana aka, uka, hammasi boru. Uzolmayman bu narsani tasbeh. Chochilib borib yuvib ketadi. Aka ukadan ayriladi. Aka singildan ayriladi. Ko'ryapsan? Bu hozir bir chiroyli bo'lib turibdi-da. Atigi mana shu.